Dostlar, Sarı Bola Show'ga start verdik. Video hammaga maksimal darajada tushunarli bo'lishi uchun oddiy qilib yapman. Demak, orqamda 10 ta malib o'tiribdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana shu 10 ta malibdan bittasini yutib olish uchun shartlari juda ham oson. Mana shu belgilangan profilimga o'tib, podpiski bo'limidagi barcha homiylarga shoshilmasdan bitta obuna bo'lasizlar. Mana shu video ostiga like bosib, video ostiga eng ko'p do'stingizni belgilab do'stingizga yuborishingiz kerak bo'ladi. Bu sizlarni yutish imkoniyatingizni yana ham oshiradi. Kelinglar, mana yaqinroq mashinalarni ko'rishingiz mumkin. Hammasini ko'z qorachig'imizda asrab turibmiz. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Do'stlar, Sariq Bola Show har doimgide maksimal darajada chestli bo'ladi. O'shuning uchun yutish imkoniyati hammada bor va hammada teng. Xoh siz chet davlatda, xoh O'zbekistonda bo'lishingizdan, yoshingizdan, jinsingizdan qat'iy nazar, mana shu malibulardan bittasini yutib olishingiz mumkin. Davlat imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Shu daqiqadan boshlab Sariq Bola Show'ga start berildi. Hammaga omad.